Silan e'tiboringizga yangilangan G'ofurg'ulom nomidagi park. Parkning tabiiy go'zalligi saqlanib qoldi. Faqat ko'ngilochar majmualar yangilandi. Bolalar va ota-onalari uchun e'tiboringizga interaktiv Hello Park. Bunaqa interaktiv Hello Park mamlakatimizda faqat bitta. Bizning parkimizda konsertlar, yarmarkalar va mahorat darslari bo'lib o'tadi. Attraksionlar to'g'risida parkda barcha eski attraksionlar almashtirildi. Kattalar va bolalar uchun yangi 41 ta attraksion o'rnatildi. Va parkni eng yosh mehmonlari uchun yangi 3 ta o'yin maydonchasi qurildi. E'tiboringizga yangi kaliso. Qishda va yozda bemalol uchsa bo'ladi, chunki kabinkasida pechka va konditsioner bor. Bu bolalarning orzusi, hatto kattalarning ham orzulari amalga oshadigan joy.